Rossiya 5-oktyabrga o'tar kechasi Ukrainaga hujumlarda 50 dan ortiq raketa va 500 ga yaqin drondan foydalangan. Vladimir Zelenskiy. Ukraina prezidentining so'zlariga ko'ra, tungi hujumlarda Ukrainaning Lvov, Ivanovskiy, Zaporojye, Chernigov, Sumi, Kharkov, Kherson, Odessa va Krivoy Rog viloyatlari zarbalar ostida qolgan. Bugun rossiyaliklar yana bizning nifrat zulmimizga, odamlar uchun normal hayotni ta'minlaydigan barcha narsalarga zarba berdi. Bu havo terrorini ma'nosiz qilish uchun barcha mudofaa kelishuvlarini, ayniqsa havo hujumidan mudofaa bo'yicha kelishuvlarni tezroq amalga oshirish zarur. Osmondagi bir tomonlama o't ochishni to'xtatish imkon doirasidagi ish va ayni u haqiqiy diplomatiyaga yo'l ochishi mumkin. AQSh va Yevropa Putinni to'xtatish uchun harakat qilish kerak deb yozdi Zelenskiy Telegram kanalida. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Rossiyaning Ukrainaga tungi hujumlari oqibatida 5 kishi halok bo'lgan, o'nlab insonlar yaralangan. Myunxen aeroportini dronlardan himoya qilish uchun lazer uskunasi joylashtirildi. Nemis nashrining yozishicha, bu lazer qurilmasi dronlargacha bo'lgan masofani aniqlash va ularni urib tushirish imkonini beradi. 2-3 oktyabr kunlari tunda Myunxen aeroporti uzra noma'lum dronlar kuzatilgan va parvozlar vaqtincha to'xtatilgan edi. Hozirda Germaniyaning terrorizmga qarshi kurash markazi boshqarmasi ushbu dronlarni kim uchirgani yuzasidan tergov harakatlarini olib bormoqda. Shimoliy Koreya AQShning harakatlariga javoban maxsus resurslarni safarbar qildi. Yonhap agentligi. Kim Chen In Shimoliy Koreya Washingtonning Janubiy Koreyada kuchlarni kuchaytirishga javoban maxsus resurslarni ishga tushirishini ma'lum qildi. Ammo bu qanday resurslar ekaniga aniqlik kiritmadi deb yozdi nashr. Janubiy Koreya hukumati vakillariga ko'ra, Shimoliy Koreya Rossiya bilan harbiy aloqalarni mustahkamlashda davom etmoqda. Kim Chen In Xitoy bilan ham munosabatlarni chuqurlashtirmoqda. Agentlik ma'lumotlariga ko'ra, AQSh Shimoliy Koreyadan keladigan harbiy tahdidlarga qarshi turish uchun Koreya yarim orolining janubida taxminan 28500 nafar harbiylarni joylashtirgan.